Assalomu alaykum, hurmatli Sezar Montaj Patolog firmasining kanal obunachilari. Bugungi zakazimiz Adakay Paxtachi mahallasida bo'ladi. Yo'ldosh boyamiz uyida bo'lib o'tadi. Hurmatli obunachilar, YouTube'da videolarimizni ko'rib borayotgan bo'lsangiz, ijtimoiy tarmoqlarda biz sizlarga aksiya qo'yib berayotgandik. Bu bizani aksiyaga kelgan ilk klientlarimizdan bo'ladi. Bu klientimiz yine ko'rib borishingiz mumkin, 5 dona joy ishlatyapti. Xudo xohlasa, aynan shu 5 dona joylarni ko'rsatamiz. Yine toza joy ekan. Hammamizga shunday joylar nasib etsin. Ko'rib borishlaringiz mumkin. Bu aksiyamizda klientimiz nimalarga ega bo'ldi degan savol bo'lib turibdi sizlarda. Video davomida ko'rishingiz mumkin. Biza bu klientimizga aksiyada kvadrati 100 kvadratdan o'tgani uchun lyustralarni qo'shib berdik. 5 tana 5 xonasini lyustralarni qo'shib berdik. Keyin ko'rib turishingiz mumkin, joy samonda bo'libdi, u yoqda yuqori samonda bo'lgani uchun bizlarni o'zlarimizda folga bor. Shu 5 folgani ham bonus sifatida qo'shib berdik. 5 tana joy devordan devorlar tortilgani uchun 10 dona devorxod bonus sifatida qo'shib berildi. Натяжной потолок установкасы kelib turib bepul o'lchab berish xizmatlari, hamma narsalarni qo'shib berdik. Bizani YouTube'da videomizni ko'rgan bo'lsanglar, yaqinlar biza YouTube'da aytib o'tganimizdek, videoni oxirida videoni tarqatgan yoki shartlarni bajargan bo'lsa, biza pul yutuqini ham qo'shib qo'yayotgan bonusdan 1+8 aksiyasida. Endi shuni hozir og'amizdan obzor bilan ko'rib turib, og'amizni taassurotlaridan bilishingiz mumkin. Xudo xohlasa, endi joy bitgandan so'ng ham bir отдельный video chiqaramiz. Assalomu alaykum, Yo'ldosh og'a, yaxshimisiz? Ahvollaringiz yaxshimi? Xo'p, bizani yangi yil aksiyamizda ilk натяжной потолок ishlatadigan mijozimiz ekansiz. Xo'p, taassurotlar nechik? Aksiyamiz halolmi ekan? Ichida nimalar hisoblanib turibdi? Kvadrati necha so'mdan bo'lib turibdi? Shularni bir og'iz obunachilarimizga tushuncha berib bersangiz. Yine Xudo xohlasa, bizlar nega zakaz etdik? 100 kvadratdan oshiqroq. Shunga endi aksiya ildik, Xudo xohlasa. Endi aksiya nimalar kiradi? Masalan, 5 lyustra o'zlari aksiyada beradigan bo'ldi. Folgasi ichida, folgasi har xonaga 2-2dan дымоход i hammasi aksiyaga kirdi ichida shuni. Xudo xohlasa, ishonchli. Og'a, Endi qarang. Kvadratini necha so'mdan hisoblab turibdi? 103 ming so'mdan hamma narsasi ichida, shuni ichida hisoblab netdilar. Zo'r. Endi Instagramdan ko'rdik, Xudo xohlasa, nega? Bular yana aksiyasi bor ekan, yana aksiya bermay keldilar. Hozir bugun, Xudo xohlasa, endi shu aksiyasini videosini до конца oxiriga ko'rib netdik. Endi bular shu aksiyasini bermay hozir kelib turibdilar. Ha, YouTube'da videoni oxirigacha ko'rdingiz, a? Ava. Biz hozir shuning uchun keldik, sizlar shu Ava. prizni bermaga Shu keldik. Prizi bor ekan, u qo'shimcha priz u. Ha, menga Xudo xohlasa. 100 ming so'm. Молодец. Xo'p, obunachilar, bu yerda nima bo'lib turibdi? Bizning YouTube videomiz oxirida yana bir priz haqida yana bir bonus ma'lumot berib o'tganmiz. Agar sizlar ham shunday bonus olacak bo'lsanglar, YouTube videomiz oxirigacha ko'rib, like bosib, kommentariy yozib qo'yinglar. YouTube videoni oxirida ko'rishlaringiz mumkin bu bonusni. Xudo xohlasa, oxirida bitganda yana, Xudo xohlasa, ko'rishamiz. Yaxshi, Yo'ldosh va xayr, rahmat sizga.